Assalomu alaykum do'stlar, akukalar, sizlar YouTube'dagi Uzbuxoro kanali tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib bitta like hamda kommentariyada fikringizni qoldirishni unutmang. Bugun 2024 yilning 3 iyul sanasi. Bugungi videoligimizda komplekt parovoz narxini ko'rsatib o'tamiz. Unda biz bugungi roligimizni boshladik. Bu ekranda ko'rib turganingizdek parovoz sotiladi. DAF XF Euro 5. Xo'sh, tegachimiz, ya'ni galavasi 2009 yil ishlab chiqarilgan, pritsepi ham 2009 yil ishlab chiqarilgan. Holati soz holatda, ishlab turgan texnika kamchiligi yo'q. Komplekt ravishdagi narxi 52 ming dollar deyilyapti, yana kelishiladi. Xo'sh, to'liq ma'lumot uchun telefon nomerimiz 99 bilan 070 79 49 telefon nomeriga telefon qilib bu komplekt parovoz haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu parovozimiz Farg'ona viloyatida. Sizlar bilan Uzbuxoro kanali admini O'tkuriy bo'ldi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha sog'i salomat bo'ling. Aytgancha eslatib o'tamiz, reklama xizmati uchun opisaniyada telegram nomerimizni biriktirib qo'yamiz.